Bugünkü videoda April kuni shahar chekkasidagi uyda shafqatsiz qotillik sodir bo'ldi. Bir kishi butun oilasini bolta bilan o'ldirdi. Sichqon yeb yotibdi o'ligini. Voy onay. Voy onay. Ke bolam ke. Do'stlar, biz Steamdan o'yin sotib olib berish xizmatini yo'lga qo'ydik. Bizning xizmatdan siz Steam accountingizga donat qilishingiz yoki Steamdagi istalgan har qanday pulli o'yinni sotib olishingiz mumkin. Barcha o'yinlarni xizmat haqimiz bilan birga narxini hisoblab olib beramiz. Biz bilan bog'lanish uchun Telegramdagi Kiberservis nomli kanalimizdagi lichkaga yozing. Shuningdek, Kiberservis kanalimizda bizning boshqa xizmatlarimiz va ularning narxlari bilan ham tanishsangiz bo'ladi. Oz chatda telefondan yoqib oladi. Telefondan o'qiyman-da chat. Voy, onasini yemsin. Boshlamay turib boshlanib ketdim o'yin. Qani bu vashi jinni xori o'yin akalar. Bu juda jinni o'yin. Hozir boshlansa ko'rasizlar, mana hozir o'yin boshlanmasdan turib orqada qaranglar, nimalar bo'yotibdi. Bu yerda bitta chaqaloqchami, nima chadir jinni bo'lib qolgan, u tepasida ham nimadir turibdi. New game. Boshladik. O. Tak. Bo'ldi, boshqaruv o'zimizga o'tdi. 22:50 etdi, ko'rsatyapti soatni. Bizani soat bilan bir xil ekan. Zasigalka emas, bir yaxshiroq narsa olsak bo'lmasmi-da? Panarmi? O, bolta. Panarmi, misol uchun nimadir? Voy, onasi nimsin, to'kdi sho'ri ko'bi, plita. Tak. Bo'ladi degan narsa yo'qmi-da o'zi? Bizga hech qanaqa syujet tushuntirib o'tirmadi, boshlayverdi yaxshi. Demak, bu o'yin faqat streamer uchun. Boshida o'zgina joyini ko'rdim. Og'a o'ynayotgan paytda streamida. Voy. Ye. Tepadan tushdi. Tepadan mana shu topicha tushdi. Ketdi. Jallot. Так, Neon Gaming. Assalomu alaykum, qandaysiz bro? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Neon. Ahvol yaxshimi? Ye. Ochilmayapti eshik. Pastga tushuramiz ekan menimcha. Ye. Men boshqarmayapman, o'zi nimadir qilyapti. Instaga qo'yaman ovozni balandkin. Nima? Instaga qo'yaman ovozni balandkin. Fayzullo Rahmatov. Assalomu alaykum, bratim, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat, Fayzullo Rahmatov. Ahvollar yaxshimi? Nimalarnidir yozyapti, tarjima qilishga erindim. Biza boshqarayotgan personajning ismi Benmi deyman? Der Ben deb nimadir yozyapti-ku. Yozib yuboringchi bir tanishga. Tanish uchun nimadir. Phrase 209. Nima? Kim nima? Kikimangmi? Nima deb o'qiladi bu? Kikimang deganlar plus qoldiramiz. Pastda if bor. Kapitan Java PUBGM vay biladibdi. Alisher Mahkamov, salom, qalaysiz? Ishlar qalay debdi. Alisher Mahkamov, yaxshi, rahmat, o'z yaxshimiz. Oo, bizda bolta bor. Qanday ishlatadi buni? Tak, ketdi. Chavaqlab tashaymiz bugun zombilarni. Zombi emas-ku, nima oz? Voy, oning nimagir?
Bizda tarafdami deyman bu? Eshikni bolta bilan ochsak bo'lmasmidi? GTA 5 o'ynagani deyizibdi. A. Short stream bo'lganmidi o'sha payt? GTA 5 o'ynagan paytim. Tak. Tak, oshxona rasvo. Biror nima chopib bo'lmaydimi-kina? O, yana tepada qavat bor ekan. Ha, boya biz podvalda bo'lganmiz, hozir bu yer birinchi qavat. I, tepasi ikkinchi qavat. Ajallot, qo'rqib ketibman. A? Nima deyapti ekan? Akalarga ukalarda emas, nima? Onalarga ukalarda emas dedi. Tiyotgan bo'lsa kerak. O'zimizni basharamiz ko'rinmayapti doinada. Ano bolta ko'rinyapti. Java PUBG ham. Yo'q. Menimcha short stream qilayotgan bo'lganman-da, menimcha. Yo'q, deyam ochib bo'lmayapti. Ye. Yosh bolacha bor ekan. Aksiryapti. Bizi modellar paydaslar. Tak, modellar. Kemaguncha bu xabaringizni o'qiy olmaydi baribir. Bu tarafda eshigi hozir ochilib qoldi, demak. Davay, nimani chopish kerak, jallot. Ha. Ha. Ketdi. Bu yer katta joy bu yer. Na, bu yerdan ham yurga ham zinadan chiqsa bo'lar ekan, zindan yopib qo'yishgan ekan. Bu tarafdagi eshik ham ochilmasa kerak degandim, ochilmadi haqiqatdan. Nima bo'ldi? Yo, ona deb magre. Jallot. Ko'rmadim men buni, baga. Bir baloni ovoz chiqqan paytda ko'rganim yo'q edi. Ovozga qo'rqib ketdim men. Endi chatga qarayotgandim. Michael Gaming HD. Salom hamma kelibdi. Salom. Oka Ashad obunachingizni tanimayapsiz. GTA 5 da deysiz. GTA 5'da short stream qilayotgan paytimiz yozgan bo'lsangiz kerak menimcha. Short streamda bilasizmi, bunaqa uzunchoq bo'ladi, ekran kichkinacha bo'ladi, shunaqa telefon versiya bo'ladi. O'sha payt yozgan bo'lishingiz kerak, eslab ko'ring. Bolacha yana siz bo'lasizmi? Bilmasam ben bu o'yinga birinchi marta kiryapman-ku. Birinchi marta kirib o'zi bola deb qolmasam kerak bu o'yinda. Nima qilish kerak ekan hozir? Bunda nimalarnidir bosilmay ekan, bunda eshikka bosib ko'ramiz, ketdi. Eshik ham bosilmadi. Qo'qib, qayerdadir qo'qib ko'rdim bu. Atrofga yaxshilab qaray. Paypaslab qidiramiz. Har doim bide biz paypaslab qidiramiz, nimadir qidirmoqchi bo'lsak. Hamma narsaga tegib chiqamiz, nimadir olinadigan bo'ladi. Yo'q, menimcha mana shu eshik tarafga yurish kerak-da. Yo'q. Nima unday? Keyingi stream qachon? Keyingi streamni oldindan ayta olmayman vaqtini. Vaqti bo'lgan paytda. Nimani bosib ochiladi ekan bu? Ochilmayapti eshik. Demak, bu yerda nimandir olishimiz kerakmi? Nimandir buzishimiz kerakmi? Nimadir qilishimiz kerak o'xshayapti. Televizor bekordan bekorga, qanaqadir kassetani olib, televizorga qo'yishimiz kerak menimcha. Bo'ldi, tushunarli. Kasseta qidiramiz. Kasseta ko'p ekan. Hammasiga qo'limizni tekizib chiqamiz. Qaysidir bittasi bizga keraklisi bo'lib chiqadi oxiri. Yo'q, yo'qda yo'q ekan. Bizga kerakli kasseta.
Balki shkafdan chiqib qolar, shkafdanmi, qanaqadir javondanmi, topmadanmi? A, mana mana, voy, ko'rmayapman. Gazetaga o'ralgan nimadir. Nima deyapti ekan bu gazetada? Bir o'qib ko'raylik, mana shuni tarjima qilib qani. 24-aprel kuni shahar chekkasidagi uyda shafqatsiz qotillik sodir bo'ldi. Bir kishi butun oilasini bolta bilan o'ldirdi. Ayblanuvchining o'zi politsiyaga qo'ng'iroq qilgan va voqea joyida qo'lga olingan. Erkak guvohlik berib, shlyapa kiygan ma'lum bir odamning ta'sirida tushib qolganini. Va uni bu jinoyatga majburlaganini aytadi. Politsiya boshqa izoh bermadi. Biz bu holatda o'zgarishlarni kuzatib boramiz. Bo'ldi. O'zgarishlarni kuzatamiz ekan demak. Qanaqa o'zgarishligini hozir ko'raveramiz. Bo'ldi, bilib oldik-a xullas. 24-aprel kuni shahar chekkasidagi bitta uyda qotillik bo'lgan ekan. Qotillik bo'yicha bitta odam, bitta erkak butun oilasini bolta bilan chopib o'ldirib tashlagan ekan. Va o'sha o'ldirgan odamni o'zi politsiyaga qo'ng'iroq qilib, o'zini politsiyaga topshirgan ekanda, o'sha qotillik bo'lgan joyda qo'lga olishgan ekan politsiyachilar va u odam bitta shlyapa kiygan qanaqadir odam majburladi meni oilamni o'ldirishga deb aytgan ekan. Boyagi shlyapa kiygan odamni ko'rdik, boltasini ham ko'rdik, bizaga bolta berdi o'yinni boshida. Undan keyin ham ko'p streamingizda yozaman. Bo'ldi, gap yo'q. Так. Shifta chiroq bormi debdi. Hozir bizlar qotillik bo'lgan paytini ko'ryapmizmi hozir bizlar endi shunda? Ya, o'nday demagir. Endi qarayman deyotganim suyakka chaldi. Qoch teskari qopdi. Har doimgi klassik ujiz kinolardagidek holat. Ayiqcha o'tiribdi. Televizor ko'rib, televizor o'chik. Pichoq to'dayapti. Bir go'rdan yo. Qayerdandir pichoq to'layekanmizda, eshikni ochayekanmiz ekan shekilda. Ye chalot. Mana pichoq. Ye, qoch. Hop. Orqaga qarab bo'lmayapti-da shu joyda. Так. Hammasi shu joydan ketdi. Qandaydir rasm. Bitta ayol bilan bitta bolacha. Biror nima ochilmasmikan? Bir go'rda kimdir nimanidir chaynayapti-da. Tepada yig'layapti kimlardir. Tepaga chiqaveramiz. Voy jallod. Ye. Voy, o'nday demagan. Jallod, qo'rqib ketibman. Yo, onasini emsana. Ovozidan qo'rqib ketdim uni. O'yinda atmosferasini zo'r ishlashgan ekan o'zi ham. Bu tarafi endi qulf. Bu yerda qanaqadir pichoq bilan eshikni qirqib, nimasini ochib kirib bo'lmaydi. Stolda balki joydan o'ylaganimdek. Yaxshi. Ketdi. Ye. Qani, sakrab chiqadi-yu nimadir? Chiqmadi. Mayli. Ye, onasini emsan.
Nima uchun kirdik ekan bu yerga? Biror nima olinar balki, ha? Bosiladigan narsa qidirib ko'raylikchi. Hamma narsani paypaslab. Shunchaki aylantirib yuribdi-yu menimcha. Atrofni tomosha qilib, nimadir laqib yuribmiz-da menimcha. Buni joydan siljitib bo'lmasa kerak. Yo'q bo'larmikan? Yo'q, bo'lmadi. Pastga tushaylikcha endi. Mabodo nimadir topish kerak bo'lib qolsa chiqamiz yana. Nimadir kerak bo'lsa, nimadir qidirib qolsak. Hali ham o'tirishibdi bular, yaxshi. Tarafni ochib bo'lmayapti. Bu yerga oshxonadan nimadir olishimiz kerakmi deyman. Hech narsa bosilmadi, lekin yo'qdi. Hozir yana borib ko'ramiz shu yoqqa. Ketdi. Rosa katta uy edi-ku, Oynanın orqasida hech narsa ko'rinmayapti. Bu yerda ham nimandir ovoz chiqyapti kimdadir. Yaxshi. Oshxona emas. A bu Kriyo degan xona ekan menimcha bu. A bo'ldi. A, o'lim. Ko'rmapman boya. Bo'ldi. Demak, hozir qulfni buzamiz. Voy onasini emsin. Hammasi joyida. Buni buzib bo'lmadi. Demak, pastdagi mixlab tashlangan joyni buzamiz hozir. Mas to'g'rimiz deydi, adashmasam, mana. O, ana. Ye, ana. O'tib ketdi o'nga. Asha o'tib ketdi. Ye. Eshik yopildimi? Nimanidir ovoz chiqdi bu shu mana shu tarafda. Voy jallod. Borib ko'ramiz, iloji yo'q. Ha, shunchaki yo'qol ekan-ku, yaxshi. Ochilmadi, yo'q. Demak, kalit mi? Ah, mana kalit. Xonani bir aylan. Eshigimiz yopildi. Atrofni ko'raylik-da bir. Bu tarafga o'tib bo'lmaykan. To'g'rimizdagi xonani ochamiz, boshqa iloji yo'q. Okay, keyingi man Oz qarayman chatga akalar. O'yin qizib ketyapti, chatga qara olmay qolyapman, to'g'ri tushunasizlar. Chapga yurib ko'ramiz birinchi, hay. Qanaqadir qiz, na rasmi bor ekan. Nimadir sakrab chiqadi-yu, yoqimsiz joy ekan mana shu yerda. Mayli, ketdik oldinga. Yo'q, ha. Tobut. Yo'q. Nima? Shurdan kirmaganmidik bizlar? Bo'ldi, uji o'yinlarda odatiy hol, bu eshiklar yo'qolib qolishi. Hammasi joyida, mashqiz o'lganmikan? Tobut ichidagi shu qizmikan?
Tobutni ichidan ovoz kelyapti, qo'shiq aytyapti. Voy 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 voy. Qo'ng'iroq bu tarafdan. Mana mana mana, yaxshi. Topildi. Okay, keyin Manhunt o'ynang. Manhunt mi? Left 4 deb qachon endi, bro? Left 4 ni birinchi sotib olishim kerak. Undan keyin o'rnataman-da qachondir. Left 4 ni ham stream qilaman. Streammi, videomi? Nima qilganim yaxshi ekan Left 4 ni. Voy, uni nima Salat. Onalar yo'qlari deyman. Ha, bu o'yinni boshida biz mana shu joyda uyg'ongandik meni. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aniq shu joyda o'yinni boshida uyg'ongandik biz. Bo'ldi. Bir og'iz kola so'raganda olib keldim dedi-ku. Bu tarafga o'ta olmadik, tepaga chiqib o'ramiz. Orqamizdan yopishib tortib kirib ketib qolmasa bo'ldi. Tobut bor joyda. Ye, tobut ichidan boyagi qiz chiqqan menimcha. Nima qilishimiz kerak ekan endi? Hoz ko'raveramiz. Tak. Bo'lganimi, nimanidir ko'rsatyapti-da, bu yerda mana shu narsa kerak ekan menimcha bizaga. Qayerdadir nimadir g'ichirladi. Orqamda kimdir turgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Hech kim yo'q ekan. Bu tarafni yana bir ko'raylikchi. Yo, bu yerda hamma narsa joyidagi o'xshayapti. Nariga qo'tamiz yana. Ye. Tobuti bor xona qayerda edi? Kimdir qulab qolmasa bo'ldi, biz o'ldiraman deb. Ha, mana bu yerda. Ya, chiqadigan joy yo'q ekan-ku. Mayli. Yuraveramiz. Hamma joy yopilgan. Pastga tushganmiz, iloji yo'q ekan boshqa. Bu yerdan nimadir olishimiz kerak ekan, atrofga timizkalanib ko'raylikchi. Oladigan. A, o, mana mana mana. Mana bizga kerakli narsa. Assalomu alaykum aka, qalaysiz? Samanchik. Va alaykum assalom. Ahvollar yaxshimi? Yo'q, qanaqa kanalda reklama qilish degan narsa kerak emas menga. Voy, o'rning nimadir. Reklama kerak bo'lsa, o'zim qilib olaveraman. Muammo emas. O'zimda qo'limdan keladigan narsa. Hozirgi narsalarni oldim. Endichi. Voy, o'ning nimagir. Qo'rqib ketibman. Kapitan javob abjem salom debdi. Ahvollar joyidami?
Ana kadar arpon parpon aldık. Köpeğe çıkıp endine madrıkı sekereydi. Yeşik yapıldı. Hani bir yoldan çıkıp getirdiğin joy yok iken böyle kaydı yorpaya. Bu çaptaki joydan bana çıkıp etse buzu göreyim bana. Şurada. Yok, buradan çıkıp o mekan. Bu işi bir görelikçe. Yok, bundan hem bu mekan çıkıp. Bundan hem çıkıp o mekan. Ne makalamız aken yani. Ama çok ettiğimiz gelenip kuramız. Harada oyun bir de. Ooo, bana. Ya, işi de bağla koyduk. Oy! Yok diyem şu kız, hemen söyle şu kız. Ooo! Bu kadar bir şey zor eken. Böldü, mıhlap bulduk. Endiçi. Endi nima ekan? Timiskalanamiz, davay. Tezroq timiskalanish kerak. Bu tarafni ko'raylikchi. Yerda hech narsa qilib olmaydi. Safe yoki qanaqadir kitob javondan nimadir topishimiz kerak ekan endi. Bu yerda kitob yo'q. Kitob qidiramiz endi, kitob turgan joyni qidiramiz. Bu yerda ham yo'q. Kitob, mana kitoblar. Aşk kızılı kere bizlerge. Okey, bana uzun numadı. Mano bulmasa geldi. Olunmadı mı huzur kitap? Hayır nedir, hoştu mu gene? Yakana kadar yaşarın yulakine mende manadır. Orkayı kaydedikçe boyu gücü oge. Uy, neydi madur? Vay cellat. Yaxşı. Dahşat screamer aka. Ajoyib. Qana qo'yinlar o'ynaysiz? To'rt kishini baltalash kerak ekan. Jakov Nemom Elis deganmi? Balta topishimiz kerak ekan endi. Hosta oldik, nimadir qilish kerak endi buni menimcha. Atrofni qaraylikchi. Qanaqa o'yinlar o'ynaysiz deganingizga javob berdimmi, javob bermadimmi? Qanaqa o'yinlar o'ynaysiz deganingizda asosan horror o'yin yoqadi, lekin kanalda har xil o'yin, PUBG ham bor, boshqa ham bor, har xil o'yinlar. Sherbek Nizomov, nima gap, Kiber? Tinch. O'zingizda nima gaplar? Endi nima qilamiz? Endi yana kasseta topish kerakmi-kina? Atrofga qaraylikchi. Nima
Nimadir qidirib ko'ramiz. Nimadir. Biror joyga ko'rsatib qo'ygan bo'lsak, qanaqadir qo'lchanimi rasmini. Bolg'a olinmadi. Masudan nimadir topaman deb o'ylagandim, topa olmadim. Eshikda umuman kerakli narsa yo'q. Bu boyagi o'qigan narsamiz, o'zgarmagan ish narsasi. Ye. Yerga qo'yish kerak ekan. A, eshikka. Yaxshi. A, o'la, badanim buzilib ketdi. Endi nima? Atrofni qaraymiz yana. Aha, yaxshi yangi kaseta. Ketdi. Darslar davom etadi. Da kulguli kiberboy kitob arvoh kallasiga tushib ketadi deb o'ylayman. Yo'q. Internetda ko'rgan o'yinlarni o'ynab ko'raman debdi. Tak. Okay, GTA San Andreas, Vice City ning missiyalari ko'p. Yo, GTA 5. Nima? Voy. Botalab bo'lgandan keyinmi deyman bu yo'g'i? Endi bularni yo'qotishimiz kerakmi, nima qilish kerak ekan? Ishtoni yo'qmi? Sichqon yeb yotibdi o'ligini. Oho. Mayli, atrofni qaraveramiz. Xuddi politsiya tekshirib, lekin o'liklarni olib ketmaganda ya, qaranglar. Nima qidiramiz ekan, bu yerda nima topamiz ekan? Hamma narsaga bosib ko'raveraylikchi, albatta. Oh. Temir arra bilan buni qirqsa bo'ladi menimcha. Oo, yaxshi, kallam ishladi, ko'rdinglarmi? Menda qulf yo'q, menda kalit yo'q deyapti. Kalit topishimiz kerak ekan, demak. Birinchi tepaga qaraylikda. Mana shu yerda ochsak-ku, ichkarida nima bor ekan? Lom bor ekan. Pastdan qidiramiz endi kalit. Kalitni topib, bitta xonani ochamiz-da, u xonadan chiqqan narsa bilan ikkinchi joyda ochamiz, yana ashtaqki turadi xullas. Aha, safe. Parolni topishimiz kerak bu safe-da deyapti. Parolni qanday topamiz? Parol timiz kelanamiz, sardoyimga nima qilamiz boshqa? Bu yoqdan ochil ekanda demak, ha? Aha, yaxshi. Parol qidiramiz. Parol C3. Yaxshi. Timiz kelanamiz, davay. Parolning 3-chi raqami C. B3. Nima endi? Siyam 3 edi, biyam 3. B3. Bo'ldi, mana shunaqa raqamlar chiqib beraversa o'zi muammo emas topish. Menga 3 ta raqamini topsam ham yetadi. Bu yog'ini o'zim yozib tashlayman. Boshqa boradigan joy qolmadi-ku.
harakat qilaylikchi, yo'q bu yoqqa chekkalarga timiskalanib, masa atroflariga qarab C3, B3 yana bittasini topaylik hech bo'lmasa bo'ldi. Qolganini o'zim eplab ketaman. Qayerdan kelgandek o'zi bu yerga? Biror nimani nahotki ob bo'lmasa, nahotki nimanidir qimirlatib bo'lmasa. A4. Oho. Ye. A4 bo'ldi. Birinchi raqami 4, ikkinchisi 3, uchinchisi ham 3. To'rtinchisini tavakkal. Tavakkal bosamiz. Oynadan chiqib qolar balki. Oynada yo'q ekan. Patologga qaramadim. Mayli. Birinchi raqam nechidi? 4, 3, 3, 4. Yo'q. 4, 3, 3, 1. Yo'q. Tak. 4, 3, 3, 2. Yo'q. 4, 3, 3, 3. Yo'q. 4, 3, 3. 4. Yo'q. 4 3 3 5. Yaxshi. Yordam. Kiber seyfni ichida kod deb o'ylayman. Prosta siz hozir kalitni ko'ring. Nimadir yozibdi bizaga. Buni tarjima qilishimiz kerak. Qani. Hurmatli Ben, men endi bunday yashay olmayman. Men ajrashmoqchiman va sotmoqchiman. Men ajrashmoqchiman va uyni sotmoqchiman debdi. Mening azobim chidab bo'lmas bo'lib qoldi. Va menga erkinlik kerak. Iltimos, menga hayotning yangi sahifasini boshlash uchun imkoniyat bering debdi. Hurmat bilan Evelin. Evelin. Yaxshi. Seyfga shu narsani yozib qo'yib qo'yibdi. Voy jallod. Nima? Og'zida. Sekin birdan yo'qolib ketaylik. Bo'ldi. Yo'y. Ye. Mana shu bolada bir gap bor, chota tishlari ham g'alati, qaranglar. Bu bunga ta'zim qilyapti. Demak, hamma bu narsani boshda mash turibdi. Boltani olibdi. Bu yoqda ko'rinyapti. Bu yoqda ko'rinmayapti. Bizaga bu eshikka qulf kerak edi. Mana qulfni topganimizda kalit topdik. Eshikni ochdik. Nimadir sakrab chiqadi. Yo'q, yo'q. Chiqmadi. Qani. Nahotki hech narsa sakrab chiqmayapti, qani. Qani. Davay, sakra. Dorilar ko'p ekan. Bu yoqdagini ham olsa bo'ladimi? Yo'q, bu yoqdagini olib bo'lmaydi ekan. Bu tarafga borib ko'raman. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bu yerda. Voy bo. Yosh bolalar qaramasin. Bu yozuvni ham o'qiymiz, chunki kerakli narsa ma'lumot yozilganga o'xshayapti. Qadrli kundalik. Onam va dadam bugun yana urushishadi.
urishishdi. Agar men yuk bo'lmasam, kichik Yoqub bilan ularga yordam bera olardim. U juda ko'p e'tibor talab qiladi va men ularga juda ko'p muammo beraman. Ularga qarab, men va Yoqub tufayli qanday azob chekayotganlarini ko'rish meni juda og'ritadi debdi. Agar men u yerda bo'lmaganimda, ota-onam ancha xursand bo'lardi. Ular mening sog'lig'im haqida qayg'urishlari shart. Shart emas edi. Men o'zimni keraksiz va keraksiz his qilaman va ular uchun eng yaxshi qiz bo'lishni xohlayman. Elis debdi. Demak, bu o'lib yotgan Elis ekan va mana shu xabarni yozibdi. Mana boshi bu yoqda yotibdi. Demak, kasal bo'lganda bu, to'g'rimi? Dorisi ko'p ekan. Atrofga qaraymiz yana. Party Island. Nima degan? DJ Donald, Marisa va kim? Scott Boys. Aha. Keyin qidirib ko'ra. O. Nachuk Boy Gaming. Assalomu alaykum aka, qalaysiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Tak, bu yerda yana eng achinarlisi qotil go'dakni o'ldirgan. Endi qotil nima ham deymiz. Men bir layk bosdim. Fake 500 va nihoyat men aytgan o'yinni o'ynabsiz-da, rahmat, omad debdi. Fake 500 bo'ldi. Esimda edi o'zi kimdir yozgani. Oznikingizni ko'rib esladim yana. Voy onangga magir. Mayda, hech narsa emas. Bu tarafda edi. Bo'ldi mana. Shu yerga kiramiz endi. Ko'p tomosha qor. Nima? Ko'p tomosha Lvordizu. Only Vova. Assalomu alaykum bratim, qandaysiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Phrase 29. Powtor boshini ko'rsating. Rolex mut bering debdi. Mut bering kimga? Yaxshi, buni oldik. Bu yoqda yana biror nima yo'qmi-kan? Bittagina lom olish uchun nimaga chim bo'lib qoldi hozir? Salgina qani pianina chalinayotgandi. Nimaga pianina chalinmay qoldi? Shu eshikni buzish kerakmi-kan? Qayerda buzamiz? Tak, qidiraveraylik-chi. Pas yopiq. Bu tarafda. Voy onay demagir. Basharani qara. Ushtirishiga yana homiladormi, nima balo bu? Ye. Bu tarafga o'tib bo'lmay ekan. Pastga tushib bo'lamikan? Yo'q. Hozir shoxonaga kirsa. Ye. Bu ham menga yo'l ko'rsatib turar ekan. Fu. Qandaysizlar chatdagilar debdi. Same kiss for your me tor yozdim. Yozishni yirtib qo'yasiz da anu. Frez. Aha. Endi nimani chopamiz? Kellaring jallodlar. Yeah. Yeah, давай.
Çavaqlab tashlayman, jallodlar. Kela olasanmi birortang? Davay, chopsang-chi. Ah, mayli. Biror nima yo'q bu yerda chopadigan? Eshikni chopib kirib ketsa bo'ladi menimcha. Qani? Yo'q. Voy, o'n endi magir. Ya, qanday magir. Jallod, mut bering, aka. Ha, nima? Mut bering, obuna, like 4 tel bosdim. Mut nimaga mut? Bu yerdan yana nimadir qidiramiz. Boya, mana. Yaxshi. Mod bering. Moder deyapsizmi, moderatormi? Moder berilmaydi. Moder kanalda yetarlicha. Nima bosilar ekan yana bu yerdan? Kiber aka, qo'rqdingizmi Kiber aka? Cho'chib ketdim. Yengilgina cho'chib ketdim bo'ldi. Qo'rqqan odam o'ynamaydi-ku. O'. Yaxshi. Eshikni qo'paramiz. Nimaga? Moder yetarli, kanalda moder ko'p. Eshikni orqasi yana eshikmi, jallod? Ye. Ya onasini yemsan. Ye. Ye. Oxirida arqon rasmchasi. Voy, onay demagir. Televizor qan. Planshetingizni ko'rsating menga. Voy, onay demagir. Birozga birilib, burilib bo'larim bo'lsa, birozga. Sal boshqa tarafga qarab qolsam, narsalar o'zgarib ketib qolyapti. Ke, bolam, ke. Kim xafa qildi sen? Nima qilish kerak bu soatda? Voy. Kerak ekan, hech narsa bosilmayapti bu yerda. Voy. Davay, сразу olsa beraman o'zimda. Obunani qaytarib olaman. Demak, oqsiz. Nobody dedi. Developer dedi. Nobody developer ekan demak. Ovozi bo'yicha bir balo. Aftirskit shu o'tirmasan. Obunani qaytarib olaman 4 telefondan. Bemalol bunaqa shart qo'yib, nima qiladigan odam umuman kerak emas menga. Nima model bersang, obuna bo'laman, bo'lmasa obunani qaytarib olaman degan odam umuman kerak emas menga. Bemalol hozirda o'zida chiqib ketib, adresga borib, bloklab olsangiz ham bo'ladi bemalol. Xotirjamgina. Bu siz bolangiz emasmi? Endi yosh bolaga. Ye. Kalam shirt oyog'imda ichida. Tirchayib o'tiribdi mana.
Tugadi, juda qisqa o'ynagan, juda qisqa o'ynagan.